Demek doğum kollab 100% qo'llab-quvvatlayman. 100%. Uni aybi uni ayolligida emas-ku. Bitta gapi bor edi, juda xunuk gapi. Sani aybing ayol bo'lib tug'ilganingda, sani baxtsizliging ayol bo'lib tug'ilganingdadirdi. Menga aytgan, konditsionerda mazza qilib uyda o'tiravermasan, to'rt chiq ishlab olingdi boq degan. To'yga chiqdiganmilar? To'rt chiq ishlab olingdi boq degan. Shu inson qanday ishlama, pul topma, men boqyapman-u deydi. Что man qilib qo'yapman-u, nima qilasan, ishlaysan deyishiga ishona olmayapman. Balki o'zgarganmi? Yoki menga shunaqa, yoki domlalarni gapidan insof berib qoldimikin? Men tushuna olmayapman. Yoki o'sha yolg'onchilikni tutib, yana yolg'onchiligini qilyaptimi? Men bilmayapman. Bilasizmi, men o'shaning uchun ham ishona olmayapman-da hozir. Sani qilishing kerak bo'lgan, sani erkinlik vazifang nimaga chiqib maqtanib gapirish kerak? Bu uni burchi ishi. Gapirmasin, har safar gapiradi. Menga ham o'shanda aytganda, rasxod ko'payib, ro'zg'or ko'payib ketdi-yu. Turib ishlab olingdi boq. Bizni boqish malol kelardi. Farzandini, xotinni boqish malol. Keyin ana interestdagi ana gapiga ham g'ashim kelgani, men bolamdan xabar olaman. Zo'r otaman. Voy, xudo, zo'r otaman. Zo'r otaman deganiga men jahlim chiqdi. Bir yil debdi ko'rarkanlar. Bir yilda bir marta ko'rib, qo'liga 100 dollar ushatib ketgan ota men ta'minlab qo'yibman, alimentga ne hojat deyapti. Men alimentga bermaganman-da. Aliment to'lamaydi demak. To'lamaydi. Bir yilda bir marta ko'rib, qo'liga 100 dollar ushatib ketgan ota men ta'minlab qo'yibman, alimentga ne hojat deyapti. Men alimentga bermaganman-da. Aliment to'lamaydi demak. To'lamaydi. Aliment to'lamaysizmi desa, ha. Men sevinch kerak emas puling desa ham, ha bunday bir yilda bir marta kelib 100 dollar bersa ol qizim, ol demayman-ku, kerak emas, bunaqa qilib berma bizga pul. Kerak emas puling deganman. Boshida 200 dollar bergan, yolg'onchi bo'lib qolmay yana. Alloh qarab turibdi. 200 dollar berib turardi bir yilda bir, bir yilda bir. Uni yo'qotdi-da 100 dollar berib ketadi. Bir yilda, 2 yilda, 3 yilda bir.